Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan xursandchiligimni bo'lishmoqchiman. Menda yuragimda og'riq, vrachlarga tekshirtirganimda bitta klapaningiz yaxshi ishlamaydi degan edi. Keyin yurakda, oyoqda, qo'lda tromb bor edi. Qon tomirlarida qon quyuqlashish. Men o'sha mana Global Trend kompaniyasining reklamasini ko'rib, izlab mana shu Jizzax ofisiga izlab topib keldimda, 27 avgustda tavakkal qilib shu dorilardan olib bir kurs ichdim. Xudoga ming qatla shukrki, men kutilmagan natijalarga erishdim. Xudoga shukr. Shu bitta kasallikning orqasidan tomog'imda asma bor edi. Постоянно oyoqqa bu yoqqa yursam, baklashkada suv ko'tarib yurar edim. Shu asmam qoldi. Prostata bezlarida kuchli shamollash, xronik shamollashlar bor edi. Bular yaxshi bo'ldi. Gemoroyim bor edi, bu yaxshi bo'ldi. Yuragimdagi sanchiqlar qoldi. Bir 100 metr, 200 metr yursam, oyog'im shishib, 2 soat, 3 soat oyoqni ko'tarib yotar edim, oyoq joyiga kelish uchun, ish qaytish uchun. Mana shu holatlar qoldi. Men mana shu Global Trend kompaniyasining mana shu dorilarni ichganimdan o'zim ham xursandman. Bunday katta natija olaman deb hech hayolimga ham kelmagandi. Shuning uchun shu xursandchiligimni meni ko'rganlar, taniganlar, bilganlar bo'lsa, savob bo'lsa savobdir deb mana rolik qilyapmiz. Xudo xohlasa 100% ishonchli ba'zanlar ekan. Men o'zim tajribadan o'tkazdim. Shu xursandchiligimni sizlarga bo'lish uchun mana shu